o'zgalarning mol-mulkini o'zlashtirishga yo'l qo'ymaydigan mustahkam qonunlar mavjud. Afsuski, mazkur qonunlarni bilmay turibmi yoki menga nima qabilida ish tutadigan shaxslarga ba'zan nima deyishga hayron bo'lasan. Ayniqsa, o'g'irlik sodir etgan inson ayol kishi bo'lsa, buni qanday izohlash mumkin? 2020 yil 23 iyul kuni soat 11:00 Yangiyer shahar Obod yurt mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1997 yilda tug'ilgan Sitora ismli shaxs o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Guliston davlat universitetining pedagogika fakulteti binosiga g'ayriqonuniy ravishda kirib, nazoratchi Nazarali va Zeboga tegishli bo'lgan narxi 700 ming so'mlik Samsung J3 rusumli telefon apparatini yashirin ravishda o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Nazarali va Zeboning xizmat xonasida qoldirilgan narxi 700 ming so'm bo'lgan Samsung J3 rusumli telefon apparatini yashirin ravishda o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Yangi shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida Sitora ismli shaxsdan jabrlanuvchi Zebo Nazaraliyevga tegishli bo'lgan Samsung J3 rusumli telefon apparati ashyoviy tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Sitora ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-modda 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda hozirgi kunda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Yangi shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida Sitora ismli shaxsdan jabrlanuvchi Nazaraliyevga tegishli bo'lgan Samsung J3 rusumli telefon apparati ashyoviy dalil tariqasida olingan. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha Sitora ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.